Бүгін, шуныңдек, Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мұрзияев сағылықны сақлаш тізімі ва илімфан сақасыны рываждандырыш масалаларге бағышланген егіліш өткізді. Сонгиларда тибиот сохасининг бирламчи, тест-тибби ва ихтисослашган ёрдам тизимларида муҳим ислоҳотлар амалга оширилди. Давлатимиз раҳбарининг 2018-йил 7-декабрдаги фармониги мувофиқ 2019-2025-йилларда Ўзбекистон Республикаси соғлиқни сақлаш тизимини ривожлантириш концепсияси тасдиқланди. Касалликни профилактика қилиш учун врачлик пунктлари ва оилавий поликлиникалар ходимлари уйма-уй юриб, аҳолини патронаж билан қамрап олиши, ҳудудий шифохоналар билан маълумот алмашинуви тўлиқ йўлга қўйилиши зарурлиги қайд этилди. Бунда аҳолининг тиббий маданиятини ошириш, овқатланиш маданиятини сингдириш, оммавий спорт билан шуғулланиш каби масалалар тизимли равишда олиб борилиши таъкидланди. Yig'ilishda tibbiyot tizimini ilg'or xorijiy standartlar asosida tashkil etish, aholining sog'liqni saqlash xizmatlaridan foydalanishini yanada kengaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Murojaatnomada aytilgan hamma masalalarni bajarish nuqtai nazaridan odamlarimiz juda katta intiqlik bilan kutayotgan narsa, sog'liqni saqlash tizimidagi oldimizda turgan masalalar juda og'ir va bu masalalarda agar tizimli qilib joyiga yetkazib, birlamchi tibbiyotni joy-joyiga qo'yish ixtisoslashgan markazlarimizda ish uslubi o'zgarish kerak. Profilaktika nuqtai nazaridan nimalar amalga oshirdi? Odamlar nimadan rozi, odamlar nimadan norozi degan savolga javob yo'q desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Ko'p davlatlar bilan gaplashib kelgan klinikalar qurilish bo'yicha 2020-yil eng katta natija berish kerak. Chora-tadbirlarni hammasini qilishimiz kerak. Qanday bir omil borki, odamlar bizdan tibbiyotdan rozi bo'lsin. Bu tibbiyot odamlarni eng qattiq qiynatgan masala. 16 ta ixtisoslashgan markaz kasalliklar ko'rsatkichini tahlil qilgan holda, ularning oldini olish choralarini ko'rishi, ushbu markazlar faoliyatini yanada rivojlantirish uchun xususiy va xorijiy investitsiyalar yo'naltirilishi kerakligi ko'rsatib o'tildi. Ixtisoslashgan tibbiy yordam xizmati turlari va ko'lami yanada kengaydi. Endilikda kasallikning ko'rsatkichidan kelib chiqib, ixtisoslashtirilgan markazlar o'zining ishini tuman va qishloqlarda olib borishi, faoliyatini faqat viloyatlarda tashkil etishi topshirig'i berildi. Ayniqsa birlamchi tizim bilan birga hamkorlikda ishlash ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari tomonidan reproduktiv yoshdagi ayollar, homiladorlar va bolalarga ko'rsatiladigan tibbiy yordam sifatini oshirish va ko'lamini yanada kengaytirishning ustuvor yo'nalishlari bilan bir qatorda jadal sur'atda rivojlanib borayotgan xususiy tibbiyot muassasalari uchun tug'ruqni qabul qilish tibbiy faoliyat turi bilan shug'ullanishga ruxsat berildi. Onalik va bolalikni muhofaza qilish xizmatini yanada yaxshilash, tug'ish yoshdagi ayollar tibbiy ko'rigini tizimli shakllantirish, kasallikka chalinganlarni sog'lomlashtirish bo'yicha aniq ish reja ishlab chiqish yuzasidan topshiriqlar berildi. Shu bilan birga Toshkent shahri tez tibbiy yordam xizmati chaqiriqlarini avtomatik qabul qilish va ijro etish bo'yicha to'liq raqamlashtirildi hamda 150 ta maxsus Ford avtomobillari bilan ta'minlandi. Davlatimiz rahbari ushbu tizimni 2020-2021-yillarda respublikaning barcha hududlariga bosqichma-bosqich tatbiq etish, shoshilinch va tez tibbiy yordam xizmatini kuchaytirish zarurligini ta'kidladi. Prezidentimiz tomonidan sog'liqni saqlash va kasalliklarni oldini olish profilaktika masalalariga alohida e'tibor qaratildi va urg'u berildi. Chunki kasallikni davolashdan uni oldini olish ancha yengil, oson masala va shuning uchun ham aynan shu masala Sog'liqni saqlash vazirligining 2020-yilda markaz e'tiborida bo'ladi albatta. Bu degani birlamchi bo'g'in qishloq oilaviy poliklinikalar, qishloq vrachlik punktlarida aynan kasalliklarni oldini olish bu insult, infarkt, yurak, qon tomir kasalliklari, undan tashqari insult shu toifaga kiradi. Undan tashqari qandli diabet, onkologik kasalliklar va nafas olish a'zolari kasalliklari. Va bu borada aynan e'tibor qaratildiki, aholimizda tibbiy madaniyatni oshirishimiz kerak. Aholimiz aynan bilishi kerak, to'g'ri ovqatlanish, jismoniy faollik, sport fizkultura bilan shug'ullanish, ortiqcha vazn bo'lmasligi va shu kabi masalalarga alohida prezidentimiz e'tibor qaratdiki va sog'liqni saqlash vazirligi aynan birinchi navbatda mana shu masalalar bilan shug'ullanishi shart dedilar. Keyingi muhim masala bu viloyatlarda tegishli angio nevrologiya markazlarini tashkil etish masalasi qo'yildi va muhtaram prezidentimiz tomonidan bu masala ma'qullandi. Shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish, aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha oxirgi 2-3 yilda juda katta ishlar qilindi. Avtomashinalari soni ko'paytirildi, ajratayotgan doriga moliyalashtirish ko'paydi, lekin shu bilan birga hali xalqimizni to'liq roziligiga erishganimiz yo'q. Buni
amalga oshirish uchun ko'rsatib o'tildiki, sohada xizmat qilayotgan xodimlarni malakasini oshirish va ularni ishida zamonaviy xalqaro standartlarga mos metodikalarni kiritish, jumladan zamonaviy aloqa vositalariga moslashgan boshqaruv usulini kol markazlarini ishini yo'lga qo'yish belgilab o'tildi. Ayniqsa yana muhtaram prezidentimiz aytib o'tdilarki, xo tez tibbiy yordam sohasi bo'lsin, xo ayniqsa ixtisoslashgan tibbiy yordam sohasi bo'lsin, bu davlat tomonidan ajratilayotgan bu katta mablag'lar qo'yilayotgan yuqori texnologiyalik asbob-uskunalarni o'zi hali yetarli emas. Biz albatta xalqimiz bilan birga ishlashimiz kerak. Xalqimizda tibbiy madaniyatni oshirishimiz kerak. Undan tashqari tibbiyot xodimlarini o'zini malakasini oshirish ustida ishlashi, ularni o'zini ishiga bo'lgan mas'uliyatini oshirish va kundalik ishlarini iloji boricha xalqqa yaqinlashtirib olib borish va kasallikni davolashdan ko'ra kasallikni oldini olish ham oson ham arzon ekanligini tushuntirish kerakligini ta'kidlab o'tildi. Tibbiyot muassasalarini ta'mirlash, moddiy texnik bazasini mustahkamlash masalalariga ham e'tibor qaratildi. Investitsiya dasturiga muvofiq tibbiyot muassasalarini jihozlash uchun joriy yilda xalqaro moliya institutlari mablag'larini jalb qilish zarurligi qayd etildi. Yig'ilishda sohadagi kadrlar ta'minoti, malakasi va salohiyati tanqid qilindi. Hozirda sog'liqni saqlash tizimida 75 ming nafar vrach faoliyat yuritmoqda. 2900 ta umumamaliyot shifokori, 10 mingta tor mutaxassislar yetishmaydi. Ilmiy izlanish natijalarini amaliyotga joriy etish 5%dan ham oshmaydi. Prezidentimiz mutaxassislarni davlat buyurtmasi asosida manzilli tayyorlash, maqsadli kvotalarni tuman, qishloq va ish joyi ko'rsatilgan holda shakllantirish zarurligini ta'kidladi. Tibbiyotda ilm-fanni rivojlantirish, ilmiy izlanishlarning ustuvor yo'nalishlarini qayta ko'rib chiqish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ma'lumki, 2020 yil ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb e'lon qilindi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida har yili ilm fanning bir nechta ustuvor yo'nalishini rivojlantirish zarurligini ta'kidladi. Xususan joriy yilda matematika, kimyo, biologiya, geologiya kabi yo'nalishlarda fundamental va amaliy tadqiqotlar faollashtirilib, olimlarga barcha shart-sharoitlar yaratib beriladi. Shuningdek, ilm-fan sohasida fundamental va innovatsion tadqiqotlar uchun maqsadli grant mablag'larini ajratish mexanizmi tubdan qayta ko'rib chiqiladi. Yig'ilishda mutasaddilarga shu boradagi ishlarni tizimli tashkil etish, izchil islohotlarni maktab ta'limidan boshlab, ilmiy tadqiqot muassasalarigacha qamrab olish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ma'lumki, oxirgi 3 yilda prezidentimiz hurmatli Shavkat Mirziyoyevning hukumatimiz juda ham katta e'tibor ilm va fanni rivojlanishga berishyapti. Mana o'zingiz guvohsizlar, juma kuni o'zlarining murojaat namozida bir qator yo'nalishlarni rivojlantirishga respublikamizda e'tibor berildi. Bu birinchidan tibbiyot albatta, ikkinchisidan matematika, uchinchisidan geologiya. Nimaga? Chunki hozir eng zamonaviy texnologiyalar shu sohalarda rivojlanyapti. Mana hozirgi shu bo'lgan majlisda hurmatli prezidentimiz har bitta vazirlikka, shu jumlada Fanlar Akademiyasi aniq vazifalar olishdi. Shu vazifalarning ichida eng asosiy bu kadrlarni tayyorlash, zamonaviy texnikaviy bazani rivojlantirish, xalqaro aloqalarni rivojlantirish. Albatta, Fanlar Akademiyasi bu vazifalarni bajarishda o'zini bevosita hissasini qo'shadi. Bugun muhtaram prezidentimiz har bir sohada o'sha maktabdan boshlab yosh avlodni bir ilmga intilish madaniyatini shakllantirishimizga asosiy urg'uni berdilar. Albatta, o'shandagina keyinchalik borib yuqori texnologiyalar haqida o'ylasak bo'ladi. Mana shu yosh avlodimiz, o'sib kelayotgan avlodimiz, talabalarimiz mana shunday ko'nikmalarga ega bo'lsa, matematik ko'nikmalarga, kimyo, biologiya sohasidagi asosiy bilimlarga ega bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik borib mana shu har bir sohada yuqori texnologiyalarni qo'llash bo'yicha bir malakaga ega bo'ladi. Hududlarda mana shu matematiklarni markazlarini tashkil qilish, ilmiy tadqiqot guruhlarini tashkil qilish vazifasi qo'yildi. Bu masalan Toshkentda matematika tadqiqotlari bo'yicha institutimiz bo'ladigan bo'lsa, Samarqandda va Urganchda, Qoraqalpog'istonda mana shunday bir ilmiy guruhlarni, ilmiy maktablarni yaratish topshirig'i bo'ldi. Geologiya sohasida bo'ladigan bo'lsa, bir katta ham kadrlar tayyorlaydigan ham shu ilmiy tadqiqotlar olib boradigan katta bir dargohni barpo qilish va bu dargohda barcha o'zimizning salohiyatimizdan kelib chiqib ilmiy yo'nalishlarni tashkil qilish sohasi qo'yildi. Biologiya
Kimyo sohasida bizda ancha rivojlanish oldinda ancha maktablarimiz bor. Mana shu maktablarimiz yana nimalarga e'tibor berish kerak? Qaysi yo'nalishlarni ochishimiz kerak? Dunyo fani rivojlanish tendensiyasidan kelib chiqib, yana qanday yangi yo'nalishlarni biz tadqiqotlarni amalga oshirishimiz kerak degan vazifalar qo'yildi va eng muhimi albatta bu hamma sohada yosh kadrlarni malakasini oshirishga bo'lgan, ularni o'sha ilmiy stajirovkalarni tashkil qilish bo'yicha ham qator topshiriqlar berildi. Davlatimiz rahbari matematika, kimyo, biologiya, geologiya sohalariga ham moddiy, ham ma'naviy e'tiborni kuchaytirish kerakligini alohida ta'kidladi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdi.